Orgazm haqida. Biza bilgan orgazm hamma shu so'zni eshitganda o'zini har xil yo'q men bunaqa tushunmayman degan bilan birinchi bor shu so'z eshitganda ko'z oldiga yoki xayoliga faqat jinsiy aloqa keladi. Shunaqa tushunadi. Biz orgazmni faqat o'shanda olsak bo'ladi deb o'ylaymiz yoki o'zini o'zi qondirish orqali shunaqa tushunamiz va bilamiz masturbatsiya degan narsalarni. Buni qanchalik odam bekitmasin, o'zidan ko'rinishidan bir avliyoni yasagandek ko'rinmasin. Hozir nega avliyoni yasagandek davom etganimni tushuntirib beraman. Mana o'zimizni urinamiz, qanchalik biza shunaqa zo'rmiz, unaqa narsalardan yiroqmiz, biza shunaqa bilmaymiz biza unaqa narsalarni. Biza qanaqadir xayoliy, iboliy va hokazo shunaqa ko'rsatamiz, shunaqa ko'rsatishga o'rgatilganmiz. Shunaqa ko'rib taniymiz tashqaridagilarni. Shunaqa hislarni oldi berdisini ichida yashaganmiz bolaligimizdan beri. Ya'ni usti yaltiroq, ichi qaltiroq. Ichki dunyomiz qaltiroq bo'lgani uchun ustimiz ming yaltiroqqa o'raganimiz bilan atrofimiz shunaqa qo'sh tirnoq ichida aytayman deb buni obrazni qilib tushuntirolmay shunaqa qaltiroq hayotga aylanib qolavergan. Asli hamma odamlarning urinishi, hamma harakati har bitta odamniki. Mana har bitta ayolliki deylik, har bitta erkak yoki biza tanigan ayollarniki deylik, urinishlarini tagida o'sha orgazm yotadi. Mana necha yillab yemay yig'ib, o'zi kiyib bir kuni bolasini to'yini qilish uchun va o'sha to'yda o'rtada mazza qilib turish uchun, mazza qilib turishni bilmaydi. Men hozir mana shu bolalarimni yedirsam, kiydirsam, to'yini qilsam deb o'ylayotgan bo'ladi. Lekin ichkarida u o'sha turgan joyda uni maqtashayotganda, uni shunaqa zo'r to'y qildi yoki va hokazo, yoki o'sha to'yni uddaladi. O'zini o'z oldida o'zidan qoniqishi uchun shunday harakatini qiladi. Orgazm degani o'zidan qoniqish. O'zini mana erkak va ayol orasidagi munosabatga intilish bor-ku, hammada o'smirlikdan boshlanadi. O'sha gormonlar rivojlanayotgan paytda o'zi ayol ham erkak ham bilmaydi nimaga unaqa bo'layotganini. O'ziga bo'ysunmagan tabiati shunaqa ochiladi. O'ziga bo'ysunmagan holda bir erkak bilan bag'riga bosgisi, quchoqlashgisi kelaveradi. U albatta o'sha jinsiy aloqa xohlamaydi. Hamma qizlar ham uni xohlamaydi, hamma erkaklar ham uni xohlamaydi. 70% shunaqa xohlar o'sha paytda o'zidan. Bu uni tabiati bilan ro'y berayotgan tabiiyligi bo'layotgan bo'ladi aslida. Lekin asosan hamma ayol o'sha bag'riga bosilish, qo'lini ushlashi, keraklikni his qilish xohlaydi. U orgazm oladi o'shaganda, unga podarka berganda, nimadir gap aytganda, mana shu 5 ta tana sezgi organlarimiz orqali orgazmni olamiz. Har qanaqasiga, sezibmi, sezmaymi, chunki yerga kelgan odamni tirik qolishi energiyasi o'sha jinsiy energiya hisoblanadi. Uni biron yuqori cho'qqiga chiqishi, uni omadli bo'lishi, uni barakali bo'lishi energiyasi mana shu jinsiy energiya, ya'ni tiriklik, sevgi energiyasi. Faqat biza hozir bu gaplarni qiynalib eshitishimiz mumkin. Hozir men yana davom etib gapiradigan gaplarimni siz eshitishga qiynalishingiz mumkin. Chunki bizaga oldindan bunaqa narsalarni bekitishgan, umuman ochiq aytilmagan. Biza bilganimizda sal ochib aytilgan joylari ham bo'lgandir keyingi davrlarga borib, ammo bu shunaqa yashirinib bekitiladigan, uyatli nimadir deb tushuntirilgan. Lekin uyatli deyilgan narsani, uyat deb bostirilgan narsa, u ochilib ketgandan keyin haqiqatdan ham uyatli. O'sha jinsiy energiya, orgazm, uni his qilish, uni tanada yashab o'tish bu uyatli emas. Uni o'sha tashqariga ko'chishi, uni bostirib bo'lmagandagi o'sha fohishalik darajasi, o'sha zino darajasi
ana u uyatlik. Orgazm bu tana ichidagi ruhi ovqati aslida. Uni haqiqiy lazzati, ruhiy lazzat, ruh lazzatga to'ymagani uchun u doim tanasi orqali lazzatli ovqat lazzatli ovqatdan emas, o'sha aynan erkak va ayol orasidagi munosabatlar, tan olinish, uni sevilishi, keraklilik hissini izlab yurishi aslida ruhi ochligidan, o'sha diniy tushunchalari yo'qligidan, diniy tushunchalari uni asli tabiatini bostirish uchun xizmat qilganidan. Yop, bu otingni oldida yurma, ayol kishi bunaqa bo'lish kerak, erkakdan bir pog'ona past bo'lish kerak, erkaklarning oldida yurish kerak emas, bu hol va hokazo. Shu aynan o'zini qarama-qarshi jinsidan uzoqlashtirib berilgan tarbiya natijasida ruhi to'ymagan, uni tabiiyligi, o'sha tana orqali oladigan o'sha energiyani ololmagani uchun, ruhan och bo'lib ketgani uchun u o'sha tanada bostirib bo'lmaydigan holatni keltirib chiqargan. Mana qaranglar. Jinsiy aloqa degani bu jinslarni, ya'ni tana bir-biri bilan quchoqlashishi, bu shunaqa aloqa. Biz uni boshqacha narsa deb tushunamiz. Boshqani prям o'sha postel deb tushunamiz. Lekin o'sha qo'lini ushlashi, mana bolaligida adasi uni bag'riga bosishi, onasi uni bag'riga bosib quchoqlab o'pgani, bu hammasi jinsiy aloqa bola bilan ro'y berayotgan. Ana farzand bilan o'sha aloqa kam bo'lgani uchun aynan o'sha energiyaga, o'sha jinsiy energiyaga bolaligida to'yishi kerak, u gullab ketishi, u rivojlanishi, yerda u oyoqqa turib olishi uchun tanasiga qanchalik ko'proq ovqat, vitaminlar kerak bo'lsa, uni ruhiga o'sha quchoqlash, erkalash, tana ham shunchalik to'yishi, shunaqa kerak bo'lgan, ruhi to'yish kerak edi. Chunki tana ovqat bilan to'ysa, ana shu quchoqlash, qizini, o'g'lini, bolasini bag'riga ko'p bosishi, uni o'pib erkalashi u ruhiga ovqat bo'ladi. Bu narsalar uncha важный hisoblanmagan, unaqa katta ahamiyatli deb bilinmagan. Hozir ham ko'p joylarda shunaqa. Farzandini обязательно bir kunda 5 mahal quchoqlashi bu uncha важный emas. Bir mahal quchoqlab qo'ysam ham bo'ldi. Shunaqa nazarda qaraladi. Lekin tagida bu o'sha tanani ruhi olishi kerak bo'lgan lazzati uchun, orgazm, ya'ni o'shani to'yinishi uchun bu shunchalar muhim. Hozir biz bularni eshitayotganimizda darrov otamizni, onamizni ayblashga shoshmasligimiz kerak. Chunki bu narsani ular bilmagan, ular ham olmagan. Bu endi hozirgi yerda tug'iladigan ruhlar uchun, o'sha bandalar uchun kerakligi uchun bu ilmlar hozir qaysidir sanoqli qizlarni yoki erkaklarni yoki otalarni yoki onalarni qulog'iga eshitirilyapti. Mana shu hamma urinishlarimiz, yig'lashi, qiynalishi, azoblanishini tagida ruhi ham ochlik yotadi. Ya'ni ruhi lazzatga to'ymagani. Lazzatga to'ymagan ruh u xuddi nafas yetmayotgandek, havo yetmayotgandek och holatga, degradatsiya, kasal holatga kelib qolaveradi. Chunki o'sha jinsiy energiya u tiriklik, hayotiy energiyasi. Masalan, Xudoning bizga bergan energiyasi juda ko'p, juda kuchli, poklanish, ilm, hammasi energiya. Lekin eng asos birinchisi bu jinsiy energiya. Chunki biza homilaligimizdan boshlab o'sha energiya oqib kirgan. Biza homilaligimizdan boshlab o'sha energiyani bilan to'yinib, shu energiya orqali dunyoga kelganmiz. O'sha quvvat bilan. Onamizdan berilgan qanaqadir hislar o'tgan ovqati orqali alam, g'azab, sevgi bormi, nima bor bo'lsa, o'sha передаtsiya qilingan homila davrimizdan boshlab. Onam chunki bizani karmik, biza kelishgan odamimiz, ota ham shunaqa. Jinsiy energiya bu tabiiyligi bo'lgani uchun erkaklarni oldida yurma, otangni oldida o'tirma, kichkina qizchalarni otasidan uzoqroqqa qo'yib, nariroqga otasi ovqatlanayotgan paytida o'tirishing mumkin emas, yonida to'polon qilishing mumkin emas deyilganini shunaqaga men hammasini aytib o'tirmayapman.
shunaqa qilib uzoqlashtirib akalari, erkak o'ziga qarama-qarshi jins deyman-ku, ya'ni ayol uni to'ldiradigan bitta bolaga erkak. Chunki o'sha jinsiy energiyani u plus minus energiyasi bor. Bittasi minus, bittasi plus bo'lsa, bir-birini shunday to'ldiradi. O'sha bir bag'riga bosilish, erkalash natijasida to'yinib boradigan qiz yoki o'g'il boshqa bolalarga qaraganda tezroq omadliroq, tezroq ishi bitib ketadigan, o'sha hayotda boshqa kattaroq ishlar bilan shug'ullanadi. Uni masalasi ayollar bilan siqilish yoki borib 10 ta ayol bilan yurib kelish, xiyonat qilish, bunaqa og'riqlar, unaqa tajribalar bilan ovora bo'lmaydi. Yoki ayol kishi eri menga qaramadi, xiyonat qildi, meni rad etdi degan narsa bilan ovora bo'lmasdan boshqa yerda yuqoriroq lavozimga o'ta oladi tezroq. Chunki unda o'sha hayotiy jinsiy energiya boshqalarga nisbatan to'lgan, ko'proq bo'lgani uchun. Buni tegi o'sha bolaligida aytvaman-ku, bostirilgan, mumkin emas, bu yil bunaqa kiyinishing mumkin emas, yengiltak likillagan degan narsalarda tabiiylik bostiriladi. Odamning tabiati, tabiiyligi bostirilgani uchun tabiatga qarshi chiqilgani natijasida o'sha bostirilgan quvvati buzilib tashqarida namoyon bo'ladi. Ya'ni buzuqlik, fohishalik, zino ko'rinishda chiqib ketadi. Buni tushuntirsa, orgazm o'zi nima aslida? U faqat shunaqa jinsiy aloqa orqaligina olinadimi? Ya'ni o'sha pastelda olinadimi? Qachondir uylansa yoki erga tegsagina olinadimi? Yigit qiz bir-birini sevib quchoqlaganda faqat olinadimi u energiya? Boshqachasiga u yo'qmi? Mana shunaqa ochilmagani uchun hamma hozir o'zini kimligini, nimaligini anglolmasdan, nima o'zi yugurib ketayotgani, qidirayotgani nima, shuni bilmaydi. Ta'mini totishi, o'sha hislarni ta'mini totgisi kelgani uchun mazasini bilmagan hislarni ketidan yugurib yuraveradi odam. Lekin uni bitta ta'mini totib olsa bo'ldi, o'sha yugurgan joyi o'sha ta'mi uchun. Masalan, bitta yigitni qiz bilan sevishishini, voy o'ldim qo'ydim deb 5 yil bir-biri bilan yetichomiy qiynalib, oxiri bitta yetishadi yoki bir-biriga erga bilan uylangandan keyin bo'ldi, to'ydan keyin bir-biri bilan sovib qoldik, уже bir yasholmadik deydi. Chunki ular qidirayotgan narsa o'sha edi. Ular o'sha orgazm degan narsani men faqat o'shanda, o'sha joyda olaman deb o'ylagan edi. O'sha bitta to'yda o'sha qidirayotgan, xohlayotgan ovqatini 5 yildan beri orzu qildi, oldiga yeganda yedi, u unchalik emas ekan-ku degandek, qaytib bu ovqatga qaramaganday shunaqa holatga kelib qoladi. O'sha u boshqa, u qidirayotgan ta'm bo'lmas ekan deb o'sha shuncha o'lib qutulib olgan, qiynalib yetishgan bir-biriga juftliklar shunaqa tarzda o'sha nikohini o'sha birinchi yarmida, ya'ni 5-6 oyligida ham o'sha bir-biriga qizig'i qolmay qoladi. Chunki nimaga unaqa bo'ladi? Bizda orgazm deganda qaramlik turadi. Ongimizda qaysidir odamga qaramlik, chunki sizga orgazmni o'sha odam beradi deb o'ylaysiz. Sababi bolaligingizdan shu qolganda, siz xohlaysiz otangiz bag'riga bosishini, onangiz erkalashini, hammani erkatoy bo'lishini, quchoqlashlarini xohlaysiz. Uni aqlan men xohladim demaysiz, lekin tanangiz xohlagan, o'sha kerakligingizni bilishingizni xohlagansiz, lekin o'sha paytda inkor qilinganda, siz yoki ukangiz erkalab siz erkalashmaganda yoki unga sovg'a berib sizga sovg'a berishmagan holatlarda, siz xohlayotgan kiyimingizni olib berishmagan paytlarida o'sha siz o'sha menga ular qilib bermadi, ular meni xursand qilishi kerak edi, men uni yana qaysidir odam to'ldiradi. Ya'ni o'sha paytda ular meni xursand qilishi kerak edi, xursand qilishmadi. Ular kimnidir xursand qila olishdi, ukamni xursand qila olishdi, opamni yoki singlimni xursand qila olishdi, ammo meni xursand qila olishmadi degan, meni kimdir xursand qilishi kerak degan tushuncha oladi bola ongida. O'sha kiyim olib berishganda, sizga podarka olib berishganda xursand bo'lganingizni ko'rsangiz, o'sha orgazm, o'shani his qilgansiz. Ya'ni agar sizni olib borib maza qilib xohlaganingni ol deyishganda shunaqa maza qilgansiz, siz o'sha orgazmga o'shanda to'ygansiz. Siz ruhingiz o'shanga to'ygan. Tanangiz kiyim kiygan, ruhingiz bo'lsa yayragan. Tana bilan birga uyg'unlashadigan
holat bo'lgan o'sha bolaligingizda. Shuning uchun hozir ulg'ayganda hammani qaramlik ongi Xudodan uzoqlashtirib, odamga bog'lab qo'yadi. Chunki bizni sezmagan holda o'sha bolalikda qalb yopilib, Xudoni o'tiradigan o'rniga qalbdagi eshiklar odamlar tomonga ochilgan. Odamlar ichkariga shunchalar joylashib olgan, kechirim degan narsa, mana hozir shu yerda kechirim, haqiqiy kechirimni ham tushuntirib o'tib ketaman. Hozir men sizlarga orgazmni qanaqa olishni oxirrog'ida tushuntiraman, xotirjam eshitavringlar. Kechirmaslik bu o'sha siz og'riq bergan odamni qalbingizga o'tkazib qo'yib, sizga Xudo berayotgan eng vitaminli, sizni gullashingiz mumkin bo'lgan, rivojlanishingiz kerak bo'lgan shunaqa quvvatlarni o'sha odamga yedirib o'tirishingiz. Siz shu uchun o'sha sizga kelayotgan quvvatni o'sha odam yegani uchun bu yoqda tashqarida qiynalaverasiz, g'azablanaverasiz, shu odamdan nafratlanaverasiz, tinmay azoblanaverishingiz tegida ichingizda o'sha odam sizni hamma quvvatingizni yeb o'tirgan bo'ladi. Va tashqarida o'sha qayerdadir o'sha tanishingiz gullab ketaveradi. Sababi siz uni ichingizga o'tkazib olib, butun hamma quvvatingiz bilan boqasiz. Kechirim degani o'zini ozod qilish. Kimnidir ichkari uyida boqib o'tirishdan, bitta odamga hamma bor ro'zg'orini yedirishdan ozod qilish, uni boqishdan o'zini ozod qilish. Bir safar kechirim darsini berdim, sizlar shu joygacha ishlanglar, nimani tushundinglar, keyin birga davom etamiz dedim. Uni hech kim ichiga kirib ishlab ko'rgani yo'q. Haqiqiy kechirimda nima ro'y beradi dedim. Hozir orgazmga nimaga kechirimni ulavordim? Nima uchun o'zi kechira olmasligini tagida, kibrini tagida yetishmagan orgazm turadi. To'yinmagan, tana to'ymagan orgazmga. U orgazmni g'azablanib, nafratlanib oladi. Kim bilandir urushayotganda, janjallashib, yaxshilab borib, boplab joyiga qo'yib kelganda orgazm oladi aslida. Jahl qilib, isterika qilib, kimgadir o'zini ko'rsatganda, o'zini tan oldirganda, gapirganda, baqirganda janjal orqali orgazm oladi. Tana o'zi to'yishi kerak, ruhiga berish kerak bo'lganini shunaqangi o'ylaydiki, ong shunaqa harakat qiladiki, o'sha g'azablanib, o'sha och, chunki ruh och. Unga hozir agar qanaqa qilibdir olmasa, kimnidir energiyasini olmasa, shunaqa yo'l bilan u yasha olmaydi. Shuning uchun jahl orqali, janjal orqali har xil yo'l bilan oladi jinsiy energiyani. Mana orgazm bu tanani quvvatga to'yinishi, ruhi o'sha o'zini unutgan, polniy расслабление holatiga kelgan paytida unga kiradigan quvvat, butunlay bo'shashish. U qancha alamzada, g'azabda, qiyin hayotda yashagan odam shunaqa taranglashib ketgan bo'ladiki, u borgan sari o'sha orgazm degan narsa, o'sha masalan er-xotin munosabatlarida yopiqlik, qoniqmaslik, huzur ololmaslik, o'sha tanani, o'sha postelni aloqalarda ham u xohlagan natijani ko'rmasligi va uni ayol mazza qilmadimi, ayol huzurlanmadimi, hech qachon erkak rohat ololmaydi. Chunki erkak degan ilmni bilib olsangiz, erkak energiyani ayol orqali oladi. Olish kerak. Orgazm deganda ayol qachon orgazmga yopilgan bo'lsa, bolaligida o'sha joyiga borib ko'rishi mumkin. Masalan, doim atir sepishni xohlagan qaysi bir ayol, lekin unga uni berishmagan, uni yashirincha borib sepib olishi mumkin bo'lgan, lekin uni ochiligi shunchalar ham atirga bo'lgan, uni bir kuni kelib benzini atir bo'ladi. O'ziga atir olganda u o'ziga benzin quygan bo'ladi. Uni o'zini shu duhi orqali quvnatish mumkin. Lekin qaysidir ayolga umuman qiziqmas atirni, farqi yo'q. Unga shunchaki nomiga atir olsam bo'ldi, sepishim kerak degandek nazarda qaraydi. Uni benzini boshqa narsada. Uni benzini qaysidir qo'ynaydi. Yoki qaysidir ovqatda, yoki qaysidir joyga qurishda, yoki qaysidir joyda tan olinishda va hokazo.
hammani o'zini benzini bo'ladi har bitta ayolni. Agar ahamiyat bersanglar, nimada yopilgan bo'lsanglar, masalan, sizga xohlagan kiyimingizni olib berishmagan, siz o'sha paytda och qolgan ruhingiz, siz xohlagan kiyimni tana orqali kiyib, ruhingiz mazza qilmagan joyda bir kuni kelib o'zingiz shunaqa o'zingizga yoqqan kiyimni kiyganingizda qanaqadir mazza qilib, o'sha ayollik joylaringiz mundoq namlanganini sezasiz. Yoki kiyimda, yoki bo'yanib olganingizda, chiroyli bo'lib ketganingizda, yoki otasidan sevgi olmaganlar unga bitta yigit telefonda "Men seni yaxshi ko'raman" desa, shundoq ichlari boshqacha bo'lib, matka taraflarida siqish, ochilish nimadir bo'ladi. O'sha orgazmni his qilayotgan bo'ladi. Va hozir vaqt ko'p ketadi. Hammasini aytib o'tirmayman, chunki bunga bir kunlab aytishim kerak. Bittalab aytsam, masalan, mana shu har bitta inson holatini, orgazmni qanaqa olmasligini aytsam, ko'p vaqt ketadi. Lekin mana shu men sizga gapirayotganimda siz o'zingizni eslab boravering. Qachon siz yopilgansiz? Qachon sizni rad etishgan? Sizni aynan nimada rad etishgan? Kiyimdami? Maktabga pul so'ragansiz, berishmagansiz. Butun maktab sinf oldida o'shanda qiynalib qolgansiz, o'shanda orgazmdan yopilgansiz. Lekin agar siz ham hamma qatori o'sha yig'ilayotgan qaysidir joyi pulini olib borganingizda, siz ham ularning qatorida o'sha quvvat, jinsiy energiyani to'liq o'sha quvvatini olgan bo'lardingiz. Lekin biz o'zimizni o'sha aybdor his qilayotgan joylarimizda, qisingan joyimizda o'sha quvvat bizga oqib kirishi uchun yopib qo'yamiz. Mana shu ko'krak qafasida 64 ta kletka bo'lsa, sonlarni adashtirayotgan bo'lishi mumkin. O'shandan 30 tasi yopiq, 30 tasi ko'p asosiy odamda yopiq, chunki o'sha 30 tasi jinsiy energiya harakatlanadigan, o'sha orqali ochiladigan kletkalar. Shuning uchun odamni ongini qancha kletkasi yopiq, chunki tabiiyligi yopilgan. O'sha mazza qilib yayrashi, mazza qilib o'sha quvvat olishi, o'sha bolaligidan yopilgan. Ha, to'g'ri. Masalan, balog'at yoshida bo'ldi, sen hozir qaysidir erkak bilan, bola bilan yoki qiz bilan quchoqlashging kelayotgan bo'lsa, bor bolam, quchoqlashib kelgin deb hech kim ruxsat bermaydi. Agar unga ochiqchasiga bunday ruxsat berilsa, u o'zini tabiatini boshqara olmaydi. U o'zini mana shu ichki olamini boshqaruvchisi-ku, boshqaruvchilikni bilmasdan hamma yoqqa quvvatini oqizib tashlashi mumkin. Lekin uni bostirishi o'rgatilgan-u, lekin qanaqa qilib uni bostirmasdan tabiiy uni tanaga o'tkazish o'rgatilmagan. Shuning uchun o'smir paytida o'sha tanalarda gormonlar o'sayotgan, suyaklar shiddat bilan tez hamma narsa rivojlanayotgan paytda o'sha bostirilgan, uni to'liq o'tkazish berilmagani uchun u agressivniy bolalar, agressiyali qizlar, o'sha bostirgan narsalari yuzlariga xunuk, toshmalar, kimgadir tabiiy ugri bo'lib chiqish kerak bo'lsa, o'zi ugri ham tabiiy emas, hammaga ham chiqmaydi u. O'sha bolaligidan beri o'zini aybdor his qiladigan, yashirinadigan, mayda otilib chiqishga moyil tuyg'ulari bostirilishi, u tashqaridan otiladigan yiringchalar bo'lib chiqib keladi. Ko'p erkaklar tomonidan inkor qilinganlarda dag'al shunaqa ugriga o'xshagan narsalar chiqadi, toshmalar. Bu dag'allik aslida ichidagi ayolligiga bo'lgan munosabat, ayolligidan nafratlanish, ayol bo'lib kelgani uchun o'zini xunuk, shunaqa yerga urilgan his qilishi tashqarida shunaqa namoyon bo'ladi. O'sha tashqarida muncha xunuk bo'lib ketding, muncha xunuk narsalar toshdi deyotgandek yuziga o'sha gaplaringizni o'zingizga yuziga chiqishi, bu ichingizda anglamayotgan o'zingizga bo'lgan ichki munosabatingizda. U tashqariga ko'chdi, ruhingizdan tanaga toshma bo'lib ko'chib chiqqan bo'ladi. Haqiqiy ilohiy orgazm bu hech kimga qaram bo'lmasgan holda o'zini ochish. Masalan, orgazmni bostirishga urinish, undan qutulishga urinish, nafs va jinsiy aloqadan qutulishga urinish bu repressiya deyiladi. Regressiya emas, repressiya. Mana shu repressiya bir-biriga mos, mana depressiya so'zlari bir-biriga mos bo'lib ketaveradi. Depressivniy odamlar mana shu bostirilish, nafsini bostir deb tushuntirilgan-ku, lekin aslida hech narsa bostirilmaydi. Har qanday bostirilgan narsa u qatdandir chiqishga mahkum. Chunki bu yer hayotida
nimanidir bostirdingizmi, u qayerdandir yorib chiqadi. Shuning uchun sizga kelayotgan o'sha holatda siz bilan ro'y beradigan o'sha ya'ni ruhi to'yinishi kerak bo'lgan ovqati bu. Ruh to'yinganda tanada quvvat, tanada go'zallash bo'ladi. Ruhda go'zallik bo'lganda, ruhida o'sha bostirilgan hamma narsa, unda bunday azob, bunday zulm berilmaganda, ruh savalanmasa, ruhan ezilmaganda o'sha tanada ezilish, bukchayish, azoblanish holatlari bo'lmaydi. O'sha qalb, ya'ni ruh yuragi. Ruh saratonga uchramaguncha tana saraton kasali bilan namoyon bo'lmaydi. Endi orgazmni sal bo'lsa ham tushundinglar, u masalan kiyim orqali orgazm his qilish, timiy tilla olish orqali orgazmini bosmoqchi bo'ladi. O'sha tilla eri bergan og'rig'ini badaliga qarab, bu yoqda tillaga o'ch ayol u eridan shunchalar yerga urilish, shunchalar yolg'iz, shunchalar boshqa ayolga almashinishni his qilgan ayol tilla bilan bostirmoqchi bo'ladi. Chunki tilla og'ir, eng qimmat, eng tsenniy energiya hisoblanadi. Tillaga burkangan ayollarni o'zi ko'rganingizda, ko'p bo'yniga qalin kiloli tillalar qo'llariga o'lab olganda, u shu orqali o'ziga o'zi orgazm berib yurgan bo'ladi. Lekin nejniy tilla, kichkina nimadirlar, bu ayollik taqinchoq, uni ziynati unga kerak. Lekin haddan tashqari tillaga o'chlik, bu ichkaridagi ochligi, orgazmga ochlik, bu yoqda shunaqa o'chlik bilan kimdadir timiy kiyimga to'yinmaslik, slishkam to'ymaslik orqali namoyon bo'ladi. O'sha eridan olgan hammani yerga urilish darajasi bor. O'zini erini oldidagi bahosini kimdir o'ziga bergan bahosi 2, kimnikidir 3, kimnikidir 1, kimnikidir umuman bahosi yo'qligiga qarab kiyim bilan to'ldirishga, tilla bilan to'ldirishga, shunaqa bilan to'ldirishga urinadi. Endi orgazm, haqiqiy orgazm qanaqa olinadi? Tanangizni mana ruhi ovqati boshida mana shu orgazmni joyiga keltirib olish uchun praktika sizlarga обязательно azonda turish kerak. Keyin o'sha siz vaqtli turmassiz. Hozir men turmayman, jonimga tegdi deyishingiz mumkin. Bu sizni tanlovingiz, xohishingiz. Lekin bu sizni ozod qiladi. Har qanday erkakka, ayolga, umuman shon shuhratga, tan olinishga, mansabga, odamlarni oldida turgan darajalaringiz, bu qaramligingiz, sizni o'sha darajangizda sizga nimadir berishlari kerak. Ana shu ochligingizdan, qaramligingizdan chiqaradigan, yordam beradigan, jinsiy energiya bilan to'ldiradigan praktika bu. Har kuni saharda 1 soat vaqtingizni o'zingizga ajratasiz. Har o'zingiz namoz o'qiydigan ismi, nima qilardingiz saharda, правильное питание qilarmidingiz, suv icharmidingiz va hokazo, u ishlaringizga xalaqit qilmagan holda, azonda umuman faqat ovqat yemagan ochiq holatingizda men hali qaysidir zikr nima kelsa shuni yuboraman, hamma o'ziga tanlab oladi. Kimdir masalan o'tirib oladi 1 soat faqat salamun qawlan min robbir rohim, yana salamun qawlan min robbir rohim timmi etib, qo'lini mushtum qilib, qo'lini ochib, oyog'ini ushab, bag'riga qo'lini bosib, birpas boshini ushab, hamma joyi qo'li bilan butun a'zosiga tegib chiqib salamun qawlan min robbir rohim deb bu mana shu praktikani qilganda o'sha tanadagi o'sha erogen zonalar ochilishi boshlaydi. Ayollarda shunaqa zonalar bor. Ayolda juda ko'p, ayolda juda kam deganim. Erkakka butun tanasi erogen hisoblanadi, lekin ayollarning ba'zi joylari shunaqa erogen. Hozir men sizlarga tayyorligiga qadar shu qismini beryapman. Hozir butun ayol tabiati, erkak tabiati, u munosabatlarni ochmayapman. Hozir faqat siz o'zingiz orgazmni olishingizni tushunib olganingizdan keyin, o'sha ruhiy lazzatga to'yib olgandan keyin u tanangizda qanaqa namoyon bo'lishini ko'rib olishingiz, bu sizni shunaqa ayol darajangizni, masalan ayollar bor har xil, hamma ham ayol, lekin ayollar ichida shunaqa
menda alohidasi bor. Masalan, ayollarni 4 ta xili borligini o'rganganman-da. Birinchisi chattiranimi, badmani, bir narsa esimdan chiqib ketdi, chunki ancha yil oldin o'rganganman. Lekin eng zo'r ayol 4-turga mansub ayol edi. Masalan, o'sha 4-turga mansubini o'qiganimda uni oldidan erkagi ketolmaydi. U tuzgan oilada hamma baxtli, erkin, tabiiylik hukmron. U ayol kimnidir muhabbatini qozonish uchun urinmaydi. U ayol kimdir meni yaxshi ko'rsin, sevsin, nimadir degan og'riqlar unda yo'q. U ayolni butun sevgi tarqatadigan manbaga aylanib bo'lgan, u shunaqaga to'lib bo'lgan darajasi, ko'zlarida qaraganida shunaqa ma'no bor. O'sha so'zlari ham tabiiy, yumshoq. Endi ko'p narsalar yozilgan edi. Lekin birinchisi, eng yomoni shu birinchisi edi. Uni doim o'zini u hech qachon to'ymaydi, na to'shakka, na ovqatga, na zeb-ziynatga, doim g'azabda yuradi, doim u norozi, u doim bolalariga bilan urushadi, doim kim bilandir kelishmaydi, u har doim kimnidir g'iybat qiladi, kimnidir muhokama qiladi. U o'sha ayol bilan tunda birga bo'lgan erkagi kunduz kuni bir azoblanib shunday peshanamda ekan deb yashaydi, ammo tunda u ayoldan shunchalar qoniqmaydi, shunchalar og'riq oladi. Shunaqa deyilganida ikkinchi toifasi ham shunga o'xshagan. Qaysidir ba'zida erkagi o'sha ayoldan xursand bo'lib qolishi mumkin. Ko'pincha ayolidan ko'ngli to'lmaydi deyilgan. Uchinchisi ayol ham shunaqa. U faqat doim bu ko'p bolali bo'lishga urinadi. Bolasi 10 ta bo'lsa yoki va hokazo bolalari bilan erkagiga qiyin hayot yaratib bergan, boqishing kerak, nima qilay deb janjal qiluvchilar toifasi deyilgan. Hozir hammasi esimda yo'q, chunki u o'sha diniy qo'lyozmalar Ibn Sino davridan qolgan kitoblar edi. Buni kitobni o'qiganimga 20 yil bo'ldi. Keyin u kitob qayerdan o'zi menga keldi, qayerga yo'qoldi ham bilmayman. O'sha 4-chisida ayol o'sha borgan sari bosqichlarga o'qiganimda shunaqa, u ayol kunduzlari shunaqa, uni har bir so'zidan huzurlanadi, yayraydi, bolalari omadli. Kunduzlari shunaqa, tunda erkagi undan shunaqangi butun tog'u ursa tolqon qiladigan quvvatga to'yinadi. Tunlari huzurli, kunduzlari shunaqali degan ayol. Endi hozir men hammaga bu bilan shunday ayol bo'lish talab qilishni aytmayapman. Shunchaki aytmoqchimanki, siz hozir mana shu orgazmni o'zingizni to'yintirib olganingizdan keyin sizga o'sha jinsiy energiya qaysi sferangizni ochib berarkin, qaysi missiyangizni ochib berarkin, qanaqa sizni qaramliklardan qutqararkin. Masalan, qaramlik bu erim u menga hamma narsani qilib bera oladi deb unga qaram bo'lish, usiz yasha olmaslik, bu tabiiy u tomondan yerga urilishga olib kelaveradi. Siz hech kimga qaram bo'lmaydigan narsaga tabiiy kelsangiz, aqlingizda hamma senga qarammasman, men bitta borib buni ishlayman deyish emas. Tabiiylik bu. Siz o'zingizni shunday zotdan yaralgan, hech kimga qaram bo'lmagan, siz Xudoga energiyasiga ulana olganingizda, jinsiy energiya uni energiyasi, o'sha qolgan energiya, bilasizlar, yuqori olamda har xil quvvatlar oqadi. Albatta hamma quvvat Allohga, faqat через har xil odamlar orqali olib yurasiz. Masalan, kunduz kuni bir narsa deydi, uni alamini yutgan bo'lasiz, ko'chadagi gapirayotganlar bir-biri bilan mana shunaqa almashinish. Tabiiy ilohiy energiya bu Xudodan to'g'ridan-to'g'ri oladigan quvvat va to'g'ridan-to'g'ri quvvat olish uchun ochilish kerak. O'sha g'azablanish bo'ladi. Mana shu praktikani qilayotganingizda o'tirib 1 soat salamun qavlan min robbir rohimmi degunizcha 1 soat o'tgunicha sizni ichingiz pishib, qiynalib bo'lib ketasiz, siqilasiz, og'riydi, nimalardir bo'ladi. Lekin o'sha 1 soat vaqt ketayotganda, o'sha 1 soat tezroq bo'lishini kutayotganingizda, o'sha paytda siz
o'sha quvvat polniy sizga to'ladi. Ani vibratsiyasi yuqori narsalarni aytyapsiz-ku, masalan, kimnidirga mazza tuyular astag'firulloh etish, kimgadir ismi azamni etish, lekin bilib olinglar, mana shu jinsiy energiyani bilan ishlaydigan, orgazmga tanani to'ldiradigan afsun bu ismi azam. Ismi azam afsun hisoblanadi. Endi uni men bunaqa ismi azam etib buni yozinglar deb shunaqa praktikalar berib qo'yishdi-ku, xuddi siz o'zingizni tozalamasdan turib, o'zingizni bilmasdan turib, u nimagaligini bilmasdan turib ko'r-ko'rona qilib yurish mumkin, lekin uni nimaligini tushunmaganingizda, ismi azamni aytayotganingizda Ar-Rohman, Ar-Rohman, Ar-Rohim, Al-Malik, Al-Quddus sizni ichingizga udarение har bitta erkak ismi sizni ichingizdagi o'sha qachondir erkakdan to'ymagan, olmagan sevgi, muhabbat bormi, erkalanishmi, tan olinishmi, nima butunlay o'sha energiyalarga ulanasiz. Uni mana ko'rayotgan bo'lsangiz, mana shu ismi azam hammasi erkaklarning ismiga qo'yilgan. Buni tagida sen mana shu ismlarni takrorlaganingda, mana erkak ham ayol ham buni takrorlayveradi, lekin asosan ayol istochnik, u o'tkazuvchi. Chunki uni aytdim-ku, u homiladorlik paytidan boshlab erkak ham ayol ham u dunyoga keltirgan. Faqat mana ayol, mana qarang, ona energiya uzatuvchi. Siz o'sha farzandli bo'ldingizmi, yoningizda turibdimi, erkagingiz, u sizni eringiz, siz uni dunyoga keltirmagansiz, ammo siz orqali unga quvvat, u instinktivni sezadi, ona unga quvvat berish kerakligini. Chunki u onasidan quvvatlanib o'rganib qolgan. Lekin erkakda ona bo'lish imkoniyati yo'q. U quvvat hech kimga o'tkazib bera olmaydi. Shunday imkoniyat, shunday baxt, shunday tanlash bu ayol tanlangan, shunday baxt uchun, shunday o'tkazgich uchun. Hamkorlik uchun Alloh ayolni tanlagan. Shuning uchun o'sha qiz bir kun ayollik darajasiga chiqib, u onada bo'lgandan keyin u quvvat o'tkazgichga aylanadi. Unga shunday imkoniyat beriladi, xuddi unga shunday daraja beriladi. Lekin erkaklar hech qachon ayol bo'la olmagani uchun u shu ona orqali quvvat olaveradi. Chunki shartsiz quvvatni faqat onasi bergan o'sha paytda. U o'lib qolmasligi uchun chaqaloqligida o'sha ko'ksi orqali bergan. Shuning uchun erkaklar o'zi sezmagan holda ayoldan doim ona qidiradi. Masalan, psixologiyada bolangga ona bo'va, eringga ona bo'vagansan, nimalardir deyiladi-ku. Uni degani tagida sen eringga ona, sizlar eringlarga ona bo'lib, uni faqat onadek bo'lib qolishinglar aytilmayapti. Mana shu quvvat uzatayotganingizda siz unga nazaringiz shartlarni olib tashlashda, u bitta farzand shunaqa nazarda qaraganingizda siz shunaqa u bilan garmoniyaga kela olasiz. O'sha quvvatni olib, u siz oldingizda erkak bo'lib o'zini ko'rsatib beradi. Masalan, siz oldingizda eringiz erkak, siz uni mahbuba bo'lishingiz, sizni atirlaringizdan hidlanish imkonini beradigan odam. Lekin sizdagi shartsizlik darajasi faqat unda siz o'sha ichidagi to'yinmagan, tan olinmagan, quvvatga to'ymagan bolani ko'ra olishingizda. Endi bu Hazrati ayolda buni zo'r ochib berganmi? Hozir bu yerda uni katta aytaman. Bahonada reklama ham ketyapti. Mana shu orgazmni olish shunaqa, siz bitta kunni tanlab olasiz. Bitta kun deganim, bitta bosqichni tanlab olasiz. 40 kun o'zi eng zo'r kun. Ongi bir aylanasi 40 kun 4 bilan 0 karmani nollashi. Sizdagi o'sha orgazmga to'yinmagan, ololmagan, och karmik bo'ladi orgazm darajasi. Qaysidir ayol kamroq xohlasa o'sha jinsiy aloqani qaysidir qizlardan boshlab o'zi uni ko'proq xohlaydi. Nega men shunaqa xohlayman deb deydi, buni xohlashini ayta olmaydi ham. Buni uyat, xato deb o'ylaydi. Yo'q, bu o'zini aqlida, hech narsasida emas. Bu uni tabiatida. Shuning uchun bostirish kerak emas. Mana siz xohlayotgan o'sha quvvatni nafsni ham bostirish, bu jinsiy orgazmni bostirish yo'q. Mana shuni bostirmaslikka yo'li qanaqa degan savolga shuni azonda turib buni
to'ydirish, o'sha o'zi mana shu yuqori vibratsiyani to'ldirib, Ar-Rohman, Al-Malik, Al-Quddus, Al-Vahhab, Al-Fattah, Ya G'oniy, xohlaganingizcha buni takrorlaysiz 1 soat. Afsun o'qiydi, hamma narsa o'zgarib ketadi deydigani, siz o'sha jinsiy energiyaga to'lganingizdan keyin siz o'sha boshqa potokka ko'tarilishni boshlaysiz. Siz o'sha oldingidek bo'lmaslikka boshlaysiz. Chunki hammani bir-biriga qaram bo'lishi tegida, boqimandalik tegida, o'sha unga u beradigan, u berish kerak deb o'ylagan o'sha jinsiy energiyasi orgazmiga ochligi turgan bo'ladi. U ustidan ming o'zini yashirsin, ming urinsin, lekin ammo tan olinganda o'sha bostirilgan narsa baribir yorib chiqib kelaveradi. 50-60 yoshga chiqqanda ham borib kim bilandir zino qilib qo'yishini tegida o'sha to'lmagan, o'sha erkagidan ololmagan, u o'sha joyda olaman deb turmushga chiqqan, orgazmni ololmagani uchun bunaqasiga namoyon bo'ladi. Yoki yo'q bo'ldi, endi men ayolman, uyalaman, bo'ldi, mana bolali bo'ldim, men nevaralarim bor va hokazo deb degan ayollar u orgazmni dorilar orqali yig'lab, hammaga nolib, jertvalik orqali oladi. Har bir ongi o'zini bechara bo'lganda qachondir qurbon degani jertva obrazi qachon ro'y bergan bo'ladi. Jertva o'sha bolaligida bir paytda qaysidir zulm ko'rgan paytda, обязательно zulm olayotgan odam o'sha zulmga qarshi chiqa olmayotgan paytda u qurbonga aylanadi. O'sha paytda u o'zini qurbonligini ko'radi, chunki bitta kimdir uni rost urishyapti, unga javob qaytara olmayapti. U o'zini shundoq qurbonligini his qildi. O'shanda yig'ladi. Keyin kim seni urishdi? Nima bo'ldi? Uni yonini olib, uni bag'riga bosishganda u maza qildi. O'zini himoyasini u yig'laganda topib oldi. Yana qaysidir odamga shunaqa zulm qilindi. Deylik, uniga kichkina 5 yashar qizga nimadir bosqinchilik qilindi. U o'shanda hushidan ketib qoldi. Uni ongi shuni o'ylab topdi. Har doim o'sha hayotida bitta qiyin narsa bo'lganda u doim hushidan ketib qoladi. Nimadir yomon voqea bo'lsa, kimdir avariyasini ko'rsa yoki uyda janjal bo'lsa, kimdir uni urishganda u doim hushidan ketib qolaveradi. U o'zi bilmaydi, atilab tanqimaydi hech kim. Uni o'sha bola ongida jertvani qurbon bo'lgan, qurbon qilishyapti uni. U o'zi bilmagan holda qurbonlik rolini ko'ryapti o'zida. O'sha qurbon bo'lgan joyda himoya yo'lini sraz ongi qidirib topib beradi. Kimdirda qaysidir ayol zo'rlashmoqchi bo'lgan paytda uni butun tanasi qarshilik qila olmagan, keyin u yotib o'ylagan, nega o'shanda men bunaqa qilmading, nega qo'lingni kesib tashamading, nega o'shanda baqirmading, nega butun tanangni tutqanoq tutqizib yotmading deganda, nega bunaqa qilmading deb ro'yxatini aqli ko'rsatib berayotgan joyda tutqanoq degan joyini aqli ship etib oladi. O'zimni tutqanoqqa solsam bo'lar ekan deydi-da, ship etib oladi. O'zini ayblab yotibdi. Boya uni o'zini himoya qila olmadi, kimdir uni zo'rlab qo'ydi, nimadir bo'ldi. Endi ongi aqlanishga ketayotgan joyda o'zini himoya shaklida shuni oladi. Hech qancha o'tmay, o'sha u uyida ota-onasi urishyaptimi, nimadir bo'layotganda u tutqanoq kasali bilan davom etadi. Aslida bu tutqanoq bilan himoyalanish uni o'tmishidan oldingi ajdodlaridan o'tgan bo'lishi mumkin, shunday himoya usuli. Hammada bu tajriba bo'ladi. Albatta, jertva obrazini tanlayotganda uni yonida himoyalanish obrazini tanlaydi aqli hamma odamga. Kimdir himoyasi isterika qilib baqirib janjallashish, doim u qachondir himoyalanmay qolganda, o'zini himoyasiz his qilganda isterika qiladigan vaziyat tortib oladi. Kimdir himoya shakli kasal bo'lib qolish, chunki maktabga borsa, hozir vazifa qilmagan 2-3 sinf o'quvchisi hozir bugun insho yozishingiz kerak edi, lekin hozir gap boribsa 2 oladi, 2 olsa uyda oy surishadi va hokazo bo'ladiganda o'zi sezmagan holda o'sha ichidagi o'y xayollari ertaga borsam qilolmaganman vazifani va hokazo deb o'ylayotgan joyda srazi issig'i chiqib kasal bilan ko'rsatib beradi. Chunki o'sha jertvani ojizliginida yechim topolmayotgandagi himoya holati uni kasallik. Qaysidir kimdir o'ziga shunday himoyani qilgan bo'ladi. O'sha ruhan o'sganlarning himoyasi o'zi sezmagan holda bugun borgisi kelayotgan joyga bora olmaydi, oyoq qaylib ketadi.
uni o'sha olamda boradigan joyda xavf borligi uchun uni u yoqqa o'sha kuchli yuborishmaydi. Masalan, aqli ichidagi dasturlari ishlab u keyin rivojlanib bo'lgandan keyin uni himoyasi yuqori sifatlilashishga, uni himoyasi farishtalarga ko'chib boradi. O'zi bolaligidan ham boshlab shunaqa, lekin bizani karmik dasturlarimizda жертва obrazimiz bor. Hamma asosan odam жертвalik tanlagan, chunki жертваlikka himoyasi zo'r. Mas'uliyatni bo'yniga olmaydi, kimgadir to'nkab qo'yadi. Ha, men kasalman, meni holim yo'q, men qila olmadim, meni yerim o'zgarmaydi, meni qaynonam shunaqa va hokazo. Bo'yniga olgisi kelmayotganlarni shunaqa zo'r isboti bo'ladi. Mana erim ko'ryapsizmi shunaqa. Mana ko'ryapsizmi, meni onam shunaqa. Hech qayerga yubormaydi. Men shunaqa chiqa olmayman. Aslida u qurbonlikdan chiqqisi kelmayotgan bo'ladi. Borgan sari qurbonligi holati, qurbonlarni roli qanaqa hayotda? Kimgadir qaram bo'lish, qaramlik. U menga bersin, men unga ishlab qo'ydim, men uni deb buni qildim, menga u bersin degani. Lekin siz qurbon rolidan chiqqaningizdan keyin siz unga berishga ham majbur emassiz. Bersangiz sevgida sizga to'lib ketganda berishingiz kerak. Lekin undan menga bersin degan talabni вообще yo'q bo'ladi. O'zini hayotini qila oladigan odam, masalan, o'zi qo'li bor, oyog'i bor, ovqat pishirib yeya oladigan odam, menga ovqat pishirib berishmadi bugun, meni qornim och, meni oyim ovqat qilib bermadilar, adamni olib kelib bermadilar deb o'tirgan odamni ko'rganmisiz qanaqa? Xuddi shunaqa biza uni boshqacharoq ko'rinishi zamonaviyroq shaklida yashaymiz hozir. Lekin o'sha otam, oyim qilib bermadi degan odam hech bo'lmasa o'ziga o'sha davrida nonni qayerda turishini biladi yoki non do'konni qayerdaligini biladi. Olib kelib o'zini javobgarligini, qornini bo'yniga olishi, tushunadigan ilmlashib shunday darajaga kelsa, hozir hech kim ovqat bermayapti. Menga oyimni vazifasi edi ovqat qilish, adam vazifasi boqish, meni vazifasi deb hammaga vazifa qilib, o'ziga ham nimanidir vazifa qilib olgan odam, u qurbonlik rolidan chiqa olmaydi. Siz o'zingizni vazifangiz, eng birinchi vazifangiz o'zingizni baxtli qilish. Ayolni bundan boshqa vazifasi yo'q deyilganini tegi shunaqa. Chunki siz o'zingizni baxtli qila olganingizda, endi siz butun boshqa odamlarga o'sha energiyani o'tkaza olasiz. Siz bolalaringizga uy qurib berishingiz mumkin yoki onangizga qasr qurib berishingiz, ularni sayohatga olib borish, hamma narsa qilishingiz mumkin. Ularni siz vazifam deb bilmaganingizda, bizaga buni o'sha tushunarli bo'lish uchun o'sha ongimizda "Men seni vazifang" deb aytilgan. Lekin tabiiyligimizda tabiatan ayol farzandini dunyoga keltirishi, unga ko'kragidan sut berishi, uni yo'rgaklashi, uni tegini tozalashi, uni suvini berishi, ovqatini vaqtida berishi instinktivni shunday vazifa qilib tabiatida shunaqa berilgan onalikda. Erkakka tabiiy siz eslatmasangiz ham u shundoq ham ovchi borib topib tutib kelib moddiy narsani yedirishi uni vazifasi qilib berilgan. Lekin ammo bu seni vazifang qil, bu deb talab qilinganda u o'sha vazifani qilgisi kelmaydi. Xuddi sizga ham eringiz, "Qani seni vazifang-ku bu, nima qilmayapsan? Uy tozalab qo'yib, bolangni, ma'mini hammasini eplashing kerak. Seni vazifang bu" deganda siz uni qanaqa og'riq bilan qilasiz? Hattoki qilgisi kelmaydi. Lekin sizga uni eslatmaganda siz shundoq ham uni qilasiz. Xuddi shunday erkakka siz tilingizda eslatmayman deyishingiz mumkin, lekin ichingizda bu uni vazifasi, meni baxtli qilishi, meni yaxshi ko'rishi deb turganingizda hech qachon uni amalga oshirmaydi. Uni vazifasi boshqadir. Uni vazifasi hozir xiyonatdir. Xiyonat orqali darsini olayotgandir. Balki va hokazodir. O'ziga berilgan darsi. Lekin sizni eng birinchi vazifangiz o'zingizni baxtli qilish. Bu degani, masalan, siz kasalxonada yotibsiz, siz hozir o'zingizni baxtli qilmasdan turib hammani hal qilishga urinishingiz bu siz kasalxonada yotibsiz, dori ukol olib boshqa kasal odamlarga borib shu holingizda qo'lingizga kapelnitsangizni osiltirib, buyog'iga yopishtirgan lekoplastringiz bilan ularga yordam berishga urinishingiz bilan teng. O'zingiz hali to'laqonli sog'aymasdan turib ularga borib yordam berayotganingiz natijasida siz umuman o'rningizdan tura olmay yotadigan holga kelib qolishingiz mumkin. Lekin siz to'laqonli sog'ayib olganingizdan keyin
ma'lum vaqt hech kimga tegmay turasiz, hech kimga borib yordam bera olmassiz, ammo o'zingizni to'liq sog'aytirib olganingizdan keyin o'sha siz ularga qanaqa sog'lom holatingizda qanaqa sog'lom bo'lishi xizmatini qilishingiz mumkin sevgida. Bu xuddi masalan biza o'zingiz baxtsizsiz, kimnidir baxtli qilish uchun urinishni obrazni qilib kasalxonadagi kasal obrazi bilan tushuntirib berdim. Va birinchi orgazm o'sha praktika selibat buni o'sha islom dinida o'sha paytlarda ayollar buni uyda qilishgan, erkaklarni olib ketib 15 kun, 20 kunlab tog'larda hijrat nima deydi, uzlatga chekinish deyilgan. O'sha o'smirlik davrida o'sha bolalarni bostirishmagan, ular bostirma meni nafsingni tiy deb unaqa savalashmagan. Ularga ha tabiatingda shunaqa bo'ladi. O'sha jinsiy energiyani boshqarishni bilishing uchun sen hozir o'zingni ko'r. Sen o'zingga kirayotgan o'sha quvvatni shunaqa vibratsiyasini oshirib, o'sha baqirib qaysidir masalan ya Rahman, ya Rahim yoki shularni qaysidir zikrlarni Alloh deyish orqali ohni chiqarib o'zidagi orgazmni shunday olib o'sha erkaklarni quvvat o'sha selibat bilan baquvvatlashtirishgan. Ana shunday erkaklardan bir davlatni boshqaradigan odil podshoh, saxiy, vafodorlik sifatlari hammasi rivojlangan. Parallelni bu yoqda ayollari kimgadir xiyonat qilish va hokazo narsalardan yiroq xayoliga ham kelmaydigan darajada o'zini shunday to'ydirgan. Lekin bularni bizga hech qachon aytishmagan. Bu masalan o'sha davrdagi ayollarni o'ziga oro berishi, qanaqa o'sha joylarni, intim joylarni mushka ambarlar bilan shunaqa yuvilgan ilmlari aytilmagan. Men o'sha ilmlarni taglarigacha ichiga kirib shunaqa so'rab sotib olib, o'sha bor-ku o'sha ayollar nima qilgan, qanaqa qilib ular nechta tuqqan, keyin o'sha a'zolar bilan qanaqa ishlagan o'sha ayollar, ular jozibaligini saqlab qolganmi, qanaqa bo'lgan u davrdagi mana Oysha onamiz, Hadija onamiz sevimli bo'lgan, tarixda qolib ketgan, haligacha bizni ibrat qilib nomini farzandlarimizga qo'yib yuradigan o'sha ayollar bekorga unday ayol bo'lib tarixda qolmagan. Safiya onamiz bo'lganlar katta ko'prik qurdirgan, shimli kiyib ham yurgan, shunday ishlar qilgan ayollar o'tgan bizga o'sha davrda. Lekin bizga ular xuddi bir boqimanda eri nima bersa shuni yeydigan, eriga til qaytarmasdan sajda qilib o'tiradigandagi bir jertva obrazda tushuntirishgan. Lekin ammo ular unaqa bo'lmagan. Gapini ham kerak paytida eriga yetkazib aytib bera olgan. Janjallashib, urib tepib emas, o'sha xafa bo'lgan ohangida chiroyli qilib xafaligini ko'rsatib tabiiylikda aytib bera olgan va yuzini chiroyli tarang bo'lishi, o'sha andomlari, ya'ni ayollik a'zosi, andom nihoniysi deyiladi. Ayollar andom nihoniysi vlagalish. O'sha nihonisini xushbo'y bo'lib turishi, u ichkari u pastki og'iz, mana ikkita og'izi bor ayolda. Erkakda bitta. Ayolda bo'lsa ikkita. U shuning uchun yana quvvatni tiriklayin olib bu yoqdan yerdan ham ola oladi. Osmon ikkita tarafdan quvvatga shunday ulana oladigan shunday manbaki, lekin ayolga ayollik yopib tashalgan. Sevgi deganda, Xudo sevgi bo'lsa, aslida biz sevgi deganda siras ko'zini oldiga odamni ayol keladi. Alloh ayol bilan hamkorlik qilish deganda nega ayollarga og'riq berilaveradi? Chunki ayol tezroq tozalanmas, san orqali namoyon bo'lmoqda, boginiya deyilgandagi o'sha sifatlari. Men hozir bu bilan ayollarni xudosidan aytmayapman, maydalab tushuntirib kelyapman. O'sha har qanday erkakka boradigan joyi ayollar huzuri. Ayol oldida taslim bo'lgan. Man degan podsholar ham ayollar oldida ojiz qolgan. Chunki ular benzin oladigan yagona istochnik bu ayol. Ular boshqachasiga ola olmaydi. Hozir ular borib shopping qilib kelib, yo choyxonaga borib ola olmaydi. Ayol bo'lsa hamma joydan ola oladi. U hech qachon qaram bo'lmasdan yasha oladi. Erkagi o'lsa, ayol yana 20-30 yil yasha oladi. Lekin ayol o'lsa, erkak yasholmaydi. U boshqa ayolga uylanadi. Обязательно 80-90 da bo'lsa ham uylanaman deyapti va hokazo degan gaplarni eshitasizlar.
buni kengaytirib tahlillar yoki isbotlar keltirib o'tirmayman. Yoki uylanmayman, man xotinimga vafodorman degani hech qancha o'tmay hayotdan ko'z yumib ketadi. Shuning uchun ayollar shunaqangi ichkarisidagi o'zi benzabakni ochib olmasa, o'zini benzinini bila olmaganda, mana har bitta ayol o'zini qaysi nimadan u ruh kuchga to'ladi. U nimadan mazza qiladi? Kimdir bir kiyim tikib yoki bir choynak ustiga kiydiradigan tikib yoki bir qo'lqop tikib nimadir qilib mazza qiladi. Kimdir dars o'tib mazza qilar. Kimdir pirog pishirsa mazza qilar. Voy, men mana shuni qilsam mazza qilaman de, lekin men bitta zaril ishlarim bor. O'sha mazzani nari yoqqa qoldirib qo'yadi. Lekin o'sha mazzani hozir birinchisiga berishingiz kerak, chunki u sizni benziningiz, u sizni sevgingizni ochadigan portalingiz o'sha ish. Sizni qo'llaringiz orqali orgazm oladigan joyingiz shu, chunki siz bolaligingizda o'sha narsa yopilib qolgan. Sizni blok har bittanglarni pastda mazza qiladigan, benzinga to'ladigan joyinglar qolgan. Qachondir kiyimdan zapret qilingansiz yoki gapirayotganingizda og'zingizga urishgan, gapira olmay qolgansiz. O'shanda yopilgansizda orgazm, shu jinsiy energiya kirishi yoki maktabda yoki ajratilganda yoki kimnidir solishtirilgan paytda hammada har xil yoki atir maniki yaram atir. Bolaligimdan beri rosa shunaqa kichkinaligimdan beri bilaman. Xolamni atirlarini sepaman deganimda quyilib ketardi. Keyin rost urishardi, bekitib kirmagan, tegmagan, bekitib qo'y. Keyin kirganimda ham o'sha bekitib qo'yilgan bo'lar. Atir idishlarini, yuqlarini men musorga tashlab yuborishayotganlarni olib, men uni qayergadir olib borib sindirib, o'sha yuqini surib olardim. O'sha kichkina eslayman, 5 yoshlarimni shunchalar xohlardim, lekin uni ayta olmasdim ichimda. Nimaga вообще gap eshitaman deb o'yladim. Kichkina bola atir surmaydi deyilganda, keyin borib u uyda onamning atirlarini sepishga ko'chdi. Keyin unda ham mana bu duximni o'zi mamma o'sha paytda sovet davrida может быть, не может быть, yo может быть degan duxiy bo'lardi. Uni tepaliga yashirib qo'yardilar. Men o'sha tepaliga stul qo'yib ham hidi kelayotgan joydan olib sevib oladim. Keyin uni hidini bilganlardan keyin nega shotlardan olding urushib shunaqalar bo'lgan. Keyin men u atirni olib tursugimga sevib olardim. Ustimga sepsalar bilinib qolmasin deb. Keyin borib o'sha adam o'zlariga olgan atirlarini hidlar yoqqandan sekin uxlayotgan joylarida spalnidan yashirincha uni sepib ketardim. Keyin o'sha atirlar tugab qolganda, bu atirim nega tugab qoldi? Men qizim sepib ketayotganini ko'rdim demasdilar, lekin tugab qoldi nega? Keyin hidi chiqayotgandan keyin shunaqa masalan o'sha 12-14 yosh davrim ekan. U paytlarda bizani davrimizda do'konlarda hamma yoqda xohlagan atiringni sotib olish imkoning bor degan joy bo'lmagan. Ipodrom degan bozor 95-yil endi ochilgan. Bozorlar yo'q bo'lgan payt, atirlar unaqa imkonsiz bo'lgan payt men uchun u orzu edi. Uni xullas meni yaram o'sha bo'lgan. Bolaligimdan beri atirsiz, osvejitelsiz men hayotimni umuman tasavvur qila olmayman. Meni benzinim atir. Bu kimnikidir u bo'lmasligi mumkin. Men hozir ochib tushuntirish uchun shuni aytyapman. Hayotda qiynalgan paytlarim, pulsizlikda azoblangan paytlarim, даже yeyishga, nonga, ro'zg'orga qiynalgan paytlarimda men pulimni yemay, ichmay yig'ib $100 ham atir olganman. O'sha davrda. $100 arzonroqqa 100 mingga ham 50 mingga ham atirlab berardi, lekin meni og'rig'im shu edi. Meni o'zimga quyadigan benzinim shu edi. Olganimda shunaqa mazza qilardim. Endi o'sha atir olgan kunim meni bundan boshqa hech narsa xursand qila olmasdi. O'sha ichki kiyim, atir shunaqa quvonch bergan. Meni benzinim shu bo'lgan. Kimgadir u umuman 20-daraja bo'lishi mumkin. Kimnikidir вообще boshqa narsa bo'lishi mumkin. Kimnikidir bitta restoranga borib mazza qilib, shaqillab, gapirib qilib o'tdi. Uni hammani o'ziga qaratib, ofitsiantlarni ham borib ovqatini qatida nito qildi, yo zo'r qilib olib keltirish, borib bitta narsa dedi, ular unga ovqatni zo'r qilib boshqatdan olib kelib berishdi. O'shandan u mazza qilib yotganda, turganda o'sha qilgan ishi uchun zo'r qildim deb his qilib berar. O'sha unga qo'yadigan benzini shu. Kimdir
bitta kiyim olganda voy shunaqa mazza yoki ro'mol oldi yoki qaysidir zakолка unga mazza berar yoki kiyimiga tikkan bitta gul berar. Tushunyapsizlarmi? Hammanglar o'zinglarni benzininglarni topinglar. Mani benzinim shu. Mani o'lgunimcha ketadigan benzinim, men aniqlab olgan benzinim shu. Освежителsiz umuman yashash men uchun yo'q. Tasavvur qila olmayman, masalan, atirlar yo'q joyga borib qolishi sam nima bo'ladi? Menga havo yetmaydi. Men o'zim uchun u tinmasdan atirlar olaverishim, bitta kichkina 1 milligramli atirlar bor, 3 million hidini bilib qolganimdan keyin uni olmasdan tura olmayman. Menga o'sha benzin beradi. Chunki meni tiriklik manbaim shu. Uni hidini voy zo'r ekan deb hech kim aytmas. Umuman uni aytishini вообще qizig'i yo'q. U meni ruhimni ovqati, moddiy ko'rinishdagi ovqati shu. Masalan, bizning moddiy ko'rinishdagi tanamizning ovqati bor, ruhimizniki bor. Ruhimniki ruhimni o'sha mana shu Qur'on, mana siz oyatlar, suralar har kuni aytib yuradiganingiz, o'sha butunlay mana shu selibat praktikasini qilib bo'lib, doim qo'lingiz zikrda yurganingizda, o'sha siz ilohiy orgazmga ulanib bo'lasiz. Siz hech kimga muhtoj bo'lmaysiz. Nabrot sizga o'sha siz qarama-qarshi jins vakili sizga muhtojligi oshaveradi. Bunga vaqt ketar, no bu bilan ishlashni boshlaganingizda. Xullas, mana shu joygacha sizlarga tushuntirdim. Yana buni o'zingizlarda qayta eshitib tushunib ko'ringlar. Bu shunaqa eng moshniy ilm, samootsenka degan asos ilmni aybdorlik hissilarini ketidan berilayotgan ilm, ortida kechirimni ham ozgina eslatib o'tdim. Bir-biriga bog'liq bular orgazm haqidagi ilm, o'sha qaramlikdan chiqish. Eshitib bo'lib, albatta fikringlarni yozinglar. Balki sizlarning fikringlar bilan bu mavzu yana ham to'lishi uchun nimadirlar ilmli ochilar. O'ylaymanki, qayta eshitsanglar, o'zingizlar uchun hayotingizda katta bitta butun odamlardan uzilib faqat Allohga ulanish haqiqiy ilmini o'zlashtirishni yetkazib berdim deb o'ylayman.